musulmonlar bitta gazeta yozaman qur'on hadisdan yozaman desangiz ruxsat bermaydi mana bunday qilib dinimizni ustidan kulib tursa xohlaganini qilaveradi demokratiyada bu til erkinligida xohlaganini qiladi lekin biz erkinligimizni qilolmaymiz dinimizni ayta olmaymiz aytamiz qachon payfaqqa mart tortsa bo'ladimi bo'lmaydimi deb masalani aytamiz xolos mana buni aytadigan bo'lsa nima endi siyosatga aralashyapsiz indamasdan yursangiz bo'lmaydimi deydi allohning huzurida nima deb javob beramiz bilmayman birodarlar agarda mana shu mana shu narsani ochishlik uchun mansab kelsa mansab hamemas bu omonat mana shu mehrob kelsa kelsin jonim ketsa kelsin bornim ketsa ketsin lekin sukut saqlashlikka haqqimiz yo'q birodarlar nafaqat men sizlar ham vallohi eslatib qo'yyapman sizlar ham har bittanglar ollohni oldida javob berasizlar dininglarni himoya qilmaganinglar uchun azizlik bizga qaytib bermaydi xorlik xohlaganini qilamiz o'lganlar o'lib yotibdi qirilganlar qirilib ketdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti ki kim minge Sa'd Sa ibn-i Rabi'ani karaydı dedi. Kim minge Sa'd Sa ibn-i Rabi'ani karaydı, kuradı, karak geledi dedi. Nime boktu ahvalı. Eğer Türk topsaylar, menden salam ettiler ve sorayınlar. Resulullah sonra yaptılar, özünüzü kanlayı tapu yapsız, kanlayı hızkır yapsız deyip sonra iler deyip. Zeyd ibn-i Sabit ölüklerinin içini aylanıp izlep git yapsam dedi, Sa'd Sa ibn-i Rabbi'ni izlep git yapsam, saad ibn rabbiy oxirgi nafaslarini olyapti deb oxirgi nafas shunday oldilariga borsam yetmishta jarohat tanasini yetmishta sanab chiqgan yetmishta jarohat kesib tashlagan qilich nayza kamon o'q yetmishta jarohat shunda ey saad ibn rabi rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizga salom aytdilar va o'zingizni qanday his qilyapsiz qanday o'zingizni topyapsiz deb so'radilar deganda سعد رضي الله عنه أتى رسول الله كمندن سلام ايتكي رسول الله كمندن سلام ايتكي والله اني لا اجد رائحه الجنه دون احد الله يا قسمكي من جنه هيدني وهتنى اولد تطب يطن الله يا قسمكي من جنه هيدني وهتنى اولد تطب تطب من ذلك فين قل لقوم يا الانصار انصار قوم بارب ايتين دي ansor qavmimga borib in ayting agar payg'ambar alayhissalomga uhudda biror narsa yetadigan bo'lsa payg'ambar alayhissalomga biror narsa biror bir shikast yetadigan bo'lsa sizlarni ko'zinglarda ochilib yopilib turibdi ko'zinglar yo joninglar bor ekan halquninglarda chiqmagan ekan ansor qavmimga ayting payg'ambarga biror bir shikast yetsa uzr yo'q ularga alloh taolo ularga allohni oldida uzr yo'q ularga jonlaring bilan mollaring bilan fido etgin payg'ambar alayhissalomni himoya etgin dedida de, ruhlari chiqib ketdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aziyatlar kelar ekan vafotidan keyin mana fransiyada krakatura qilib suratlarini chizib bir narsalar qilib musulmonlarni ustiga yovlarni yig'dirar ekan üyümüzde hatırcam amanda yaşayıp bir mertte Peygamber Aleyhisselam hakkında yakırmayı diyen bolsak, ne yudur aleyküm üzür yok sizlere Allah Teala'nın aldığı da üzür yok hazır ki günümüzde Müslümanlardan bir antesi minberge çıkıp yakırdı mı lekin bana o Dimitri diyen Hristiyan, Rasyan'ı popu turu yapır yaptı. Bu İslam'ın peygamberi. Sibitoy çeyle bir ekte Nerse, bunu kılıçlik, bunu kılıçlik, bu natoğru nersi, bunu krakatur akılışlık, bunu mazhar akılışlık, haram bu Hristiyan'ın popu gəpir yaptı, Lekin bir Müslüman gəpir yaptı mı? La huzur alakum indi Allah. ne aldı da üzül kamayız. Madam ki nefsimizde canımız bolup durur, Resulullah'ın itifa kılmaz ekenimiz, biz, eken bizde dinimiz ondaymaz, bizde peygamberimiz onların teşvih kıl yetken, tabih nerselerden bak, beri demez biz, Allah ne aldı üzül kamayız. ربوع المجد كنا نسع النصر المبين ونبيد الظلم انا نور اليقين